Barcha barchangizga assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Sizlar uchun hali bozorga chiqmagan navbatdagi avtomobillarimizni ko'rsatib o'tishda davom etamiz. O'rtoqlar, ushbu changanimiz ham zudlik bilan sotiladi. Mana dubl kabina so'ragan obunachilarimiz diqqatiga hozir e'tiboringizga shu vaqt mashinamizning texnik holatlarini tanishtirib o'taman. Agarda sizlarga ma'qul kelsa, mana ekranda egalarining telefon nomeri turibdi. Bemalol shu nomerlarga murojaat qilib, qolgan kamchiliklarini kelishib olishingiz mumkin. Unday bo'lsa, biz texnik holatlarni e'tiboringizga taqdim etib boraveramiz. Demak, boshladik. Changanimiz 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Yurganiga keladigan bo'lsak, yurgani 193 000 yo'l yuribdi. Motorini so'radim. Motor holatlari, korobka moslari hamma yog'i joyida, umuman rasxoti yo'q deb aytishyapti. Hop, motori 87 ta ot kuchiga ega ekan do'stlar. Hop, ramasini so'radim. Ramalari butun, umuman svarka yorug' joylari yo'q deb aytishdi. Avtomobilimiz benzinda ham, metanni ham bor. Metan gazlari 65 talidan bitta, 30 talidan bitta, jami 95 ta metan gazlari ham bor deb aytishdi. Hop, yukxonasiga keladigan bo'lsak, o'rtoqlar, tent bortlariga ruxsati bor ekan. Hop, razmeri 255 ga 160 razmerda 2 tonna yukni xotirjam bemalol oladi deb aytishyapti. Hadoylari ham o'rtoqlar yaxshi, o'zimiz mana minib turgan hadoylarigacha ham qilib qo'yganmiz deb aytishyapti. Balon holatlari o'rtoqlar balonlari o'rta holatda ekan. Hujjatlardan umuman muammo kamchiligi yo'q. O'zimizni nomimizda deb aytishyapti. Narxini do'stlar 9500 dollar uchimcha kami bor, tushib beramiz deb aytishdi. Endi yog'ini o'rtoqlar borib, ko'rib, tepasida turib kelishib olaverasizlar. Manzili o'rtoqlar Baliqchi tumanida turibdi. Shoshilinglar, sotilib ketmasidan mana ulgurib qolinglar. Hop, ma'qul kelsa mana ekranda egalarining telefon nomeri, shu nomerlarga bemalol murojaat qilib xarid qilib olishlaringiz mumkin. Aytgancha, agarda sizlarda ham shunga o'xshash sotiladigan avtomashinalar bo'lsa, mana bemalol bizga murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana tepada reklama xizmati deb telefon nomerimizni qoldiryapti. Shu nomerlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Mana juda ko'p obunachilarimiz mana bizni YouTube kanalimizda reklama qildirishib sotishyapti. Sizlarni ham tavsiya qilib qolamiz. Sizlar ham ushbu xizmatimizdan foydalanishlaringiz mumkin. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videolarimiz orqali ko'rishguncha xayr sog' omon bo'linglar.